Hozir oramizda mashhur sport ustalari sifatida tanilgan. Ba'zilari esa e'tiborimizdan chetda qolib ketmoqda. Biz suhbatlashgan bu chempion sportchimi yoki biznesmenmi? Uning daromadi qancha va eng katta muammosi nima? Muay Thai'da 100ga yaqin jang o'tkazib, eng mashhur Muay Thai ustasidan WLC Battle Bones kamarini olib qo'ygan Naimjon To'xtaboyev qaltis savollarimizga javob berdi. Bizda to'g'risi tabaqalantirib qo'yilgan sportlarni, olimpiyskiy, no-olimpiyskiy deb. Lekin olimpiyskiy sporti ham, no-olimpiyskiy sporti ham bir xil mehnat qilinadi. Bizga olimpiyskiy emaslik uchun e'tibor qaratilmasa kerak. MMA sport turi ham olimpiyskiy emas, sambo ham olimpiyskiy emas. MMA sporti hozirda boshqa olimpiyskiy sport turlariga qaraganda juda ham darajasi oshib ketgan. Bu nima orqali? MMA jangchilari orqali, mana bizda bor Mahmud Murodov, UFC'da Nursulton Ro'ziboyev bor, qancha MMAchilar bor, shular o'zining sportini uzoq chiqyapti. Bir Nursulton ham aytuvdi, mana bizni ham MMA sportiga e'tibor qaratin deb. Endi biz ham umid qilamiz, xudo xohlasa yaxshi niyat qilamiz. Qachondir biz sportga ham e'tibor qaratilsa, bizni ham sport xudo xohlasa MMA ga o'xshab nufuzli bo'lib ketadi xudo xohlasa. Ko'plab yutuqlarim bor. Har safar endi O'zbekistonga qaytib kelganda, qarindosh-urug' mahalla ko'y chiqqanda, nima televizorda ko'rsatmadi, nima bu sport, qanaqa sport, hali gapirganda to'g'risi menga g'alati ta'sir qilib ketadi. Oxirgi jangimda chempionimga $40,000 pul berdi. Endi gonorar. Menga sal kamroq gonorar berishdi. Endi 10,000, ya unaqa ko'p emas. Yeb, ichish, yotoq, zal, hamma formalar bilan bizni obezpechenie qilishadi. Shuning uchun bizga endi menga to'g'risi vegan bo'lganligi uchun Tailand davlatiga borib treningovka qilaman. Yaxshi sharoit ortidan boshqa davlatga borib faoliyat yuritgan sportchining keyingi manzili qayer bo'ladi? Keyingi yilda MMA sport turiga o'tish niyatim bor.